umman bahardan başlayıp hava tabçim seviyelerini umman böyle ciklavi oluş jarayanda mana otkır respirator kasalliklar barolar orasida juda yuqori darajada hozir qayd etilyapti. Shu bilan birgalikda mana COVID-19 virusi ham qayd qilinishi bu hozir bolalar orasida, o'smirlar va bir muncha oshdi. Buni sababi bitta narsani aytishimiz kerakki, Toshkent shahrini o'zida oladigan bo'lsak, polimeraz zanjirli tahlillar o'tkazish jarayoni juda katta miqdorda o'rtacha bir kunda 3000dan 4000gacha olib borilish natijasida ana shu oxirgi yanvardan boshlab turib o'tkazilgan tahlillarni olganimizda aniqlanish foizi 0.1% tashkil etilyapti. Demak, bu o'ta kichik foiz, ammo aniqlanganlarni ham 80%dan ortig'i simptomsiz holatda aniqlanyapti va ular uy sharoitida davolashga olinyapti. Menda bir narsa aytishimiz kerak, karantin talablari kuchaytirilyaptimi emas. Respublika komissiyasi tomonidan o'z vaqtida qabul qilinib, bizga ruxsat berilgan darajada karantin talablariga biz javob beryapmizmi, yo'qmi degan savolni har birimiz o'zimizga berishimiz kerak. Birinchidan, hech qanday karantin talablari kuchaytirilmayapti. Karantin qabul qilingan karantin talablariga rioya qilish xalq tomonidan nazorat kuchaytirilyapti. Mana o'tgan kuni shaharda xalq deputatlar Toshkent shahar kengashining 36 sessiyasida 16 ta punktdan iborat qaror qabul qilingan bo'lsa, birorta yangi kuchaytirilish bo'yicha qaror yo'q. Qabul qilingan me'yorlarni har bir inson tomonidan amalga oshirish talabi kuchaytirilganligi qo'yilyapti.